Assalamu alaikum aziz abunachilarim. Men so'raganlar uchun O'zbekistonski ko'cha. Ko'plar aytdi. Snimim ulitsu Ungurskiy rayonu pod nazvaniyem O'zbekiston Yulduz ko'chani videoga olib chiqar degan edi. Qancha iltimoslarga binoan Ungur tumanining O'zbekiston ko'chasini videoga olib chiqaryapman. Uzbekistanski ko'cha ulitsa Uzbekistanski pod nazvaniyem Узбекистан, который находится в Булунгурском районе. Азлар сорганлар үчүн видео. Камтарона видео колдон келгенче. Дизлайк басмаңдар. Алдына айтып коёй. Кимге видео жакмаса чыгып кетиши мүмкүн каналдан бемалол. Эч ким ушлап турмайды, заставит кылып. Лекин видео жакса обязательно лайкты басамыз. Кому нравится видео, ставим лайки, оставим комментарии, свои мнения, кто какие улицы хочет видеть в Булунгуре, можете оставить комментарии, свои отзывы. Всегда я проверяю свои комментарии. Я обязательно обращаю внимание по возможности. Сниму улицы тех, которые люди спрашивают, которые люди скучали, давно не были в Узбекистане. Не стесняйтесь, можете всегда в любое время писать комментарии и оставить отзывы, кто какой улицу хочет видеть. Я тоже стараюсь, чтобы по возможности снимать видео. Aziz yurttaşlar. Ana kafe şarşara. Kafe şarşara. Ey özgarışlar köbey. Bulun juda çıraylı bolup ketken. City bolup ketken city. Tashkent city ham yolda qalıp ketti. Akay city ham. Alfraganus başkaları ham. Hammasi. Bulungurumuzga gap yok. Как говорится, булунгур каддимни ур. Азиз булунгурликлар. Узбекистанский ко'cha. Аз булунгурликлар, земляклар, юртташлар, акаукалар, опа сингиллар, мусафир жетти юрган. Kanalda dostlarga, yakınlarımızga, bulunurluklarga ulaşamız, druzyalarımızga, ijtimoiy tarmaqlardan, sosyal setlardan podelitsiya qilib ulaşıp varamız. Obunachilar köpeysin. 1000'dan aşkından keyin obunachilar prямой translyatsiya beradi, canlı efirge ruxsat beradi YouTube. 1000'dan obunachidan keyin to'g'ridan to'g'ri canlı efirge chiqish imkoniyatiga ega bo'laman albatta. Sizlarning sharofatlaringiz bilan. Kanalga videoga bevitvor bo'lmangizlar. Eski fotosalon edi. Birinchi sonli Bulung'ur tumani birinchi sonli maktabgacha ta'lim muassasasi bog'cha. Yo'lni tekisligini qarang, yotib olgingiz keladi. Oyna, oyna. Zerkalo, stiklo. Yotib olgim keladi odam. Ha, yozlarda bu yo'llarda oyoq kiyimini yechib yalang'oyoq yursang,
Hamma shamol boshlang chiqib ketadi, bu asfalt ko'rsang. O'zbekiston ko'cha so'raganlar uchun. O'zgarish katta, to'g'risini aytsam, o'zgarish juda ham katta. Oldingi bulung'ur bilan hozirgi bulung'ur juda ham butkul katta farq qiladi. O'zgarish bo'yicha ham, tashqi ko'rinish, ko'rk bo'yicha ham haqiqatan bulung'ur juda ham chiroyli shaharga aylandi. Musofir yurtda yurgan aka-ukalar, yuravermangizlar. Agar o'ylagan maqsad qilgan ishlaringizga yetarli pul ishlagan bo'lsalaringiz, asta sekin bismilloh deb uyga qaytingizlar endi. Qo'lda mablag' bo'lsa, o'zimiz O'zbekistonga qaytib, bironta tijorat ishini boshlangizlar. O'zbekistonda hech kim ochqolmayapti. Bu tuman Milliy bank filiali mana shu yerga ko'chdi. Tashqi zdaniya O'zbekiston ko'chasi joylashgan. Katta zdaniyadan boyagi impuls klinikasidan bu yerga ko'chibdi. Bir xonali joyga. O'zbekiston ko'cha. Ya hammasidan ham lekin videoni snimat qilib yo'lga qarab mazza qilyapman. Yo'llarimizga haqiqatan ham lekin ashi gap yo'qdi, bes kommentariy. Chotki. Snowboardlar da roliklarda katatsın da. Ne bil magazin açmıştım bana bir de eski Olimpiya to'yxonasiydi. Вот здесь раньше старый здание был под имени Олимпия свадебный здание свадебный комплекс был здесь. Тех, которые узнали, да, помимо. Videoni sifati uchun yana bir bor uzr so'rab qo'yaman. Har birta videoda aytib o'tayapman, ta'kidlab. Videoni yurgan holatda telefon orqali, telefon video kamerasi orqali videoga olayapman, snimat qilayapman. Videoni sifati va kachitsasi uchun uzr so'rab qo'yaman oldindan. Arqalay kino filmlardagi o'xshagan tiniq kamera o'ynamagan holda emas, естественный. Real jonli tarzda shaxsan olboryapman. Mana Vinzavod ko'chasi. Vinzavod ko'chasi. Burger House ochildi. Yonida Burger House oldi. Yonida Nafisa nomli fotosaloni ochilibdi, kelinlar libosi fotosaloni do'koni. Uni yonida Guliston mahallasi binosi joylashgan. Hol lekin tugallanmagan remonti. Bu ko'chaga alohida kelgusi videoda to'xtalamiz inshaalloh nasib qilsa. Xo'sh, endi O'zbekistonskini dalishi davom ettiraylik. Тридцать девятый училище. Тех, которые люди здесь учили, когда были молодые. Вот 109-й колледж. Милли хунар манчил, касп хунар колледж был муртман. Азыр инди. Мактаб кайлантырлган. Касп хунар мактабыган. Аста капта йога чыкмасам, чё-то ko'rinmayapti, ko'cha to'q.
Uzgarışlar kattım, zdanyalar, çuraylı magazinler, santexnika, PTV texnika, dükkanları. Yol yakasındaki köp üyler satılıyordu. Narx navosidan haberim yok. Kelgusi videoda çıkaraman inşallah nasip qilsa Alloh deb videorolik qilib. Yol yakasında köp üyler satılıyordu. Avvalambor pulim ablag'i bor bo'lgan odam sotmayapti. Özü buzup qaytadan 2-3 etajga qilib turib. 2-3 qavatli bino qilib turib, savdo majmuasi qilyapti. O'zi ishlatmasa arendaga beryapti. Xolos qolam hamma hozir tadbirkorlikni qo'llamaydi. Bugun tuman. Qas hunar. Hunarmandchilik, milliy hunarmandchilik kolleji. 39-chi kollej. Mana Umutman 2 sanlı Kasip Hınar Maktabı buldu. Milli Hınar Mançılık Koleji'ydi. Dostlar, kımmatlı vaktiniz ve itibarınız için katta rahmet. Arzımagan kamtarona videomuzda like tutmanız var, kalıp olup kodlanıza. Dislike bas şart demez, iç karalar için bu. Yakanlarga like basın, yakmaganlar şart demez, komentariye kaldıramız. Qimmatli vaqtingiz va e'tiboringiz uchun rahmat. Barchangizga sog'lik, omonlik tilayman. Sog'-salomat bo'ling.